Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Eslatib o'tamiz, kanalimizning doimiy hamkori Adnexbet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food promo kodini terib, bonuslarga ega bo'ling. Sayt manzili kommentariyada. Liverpool Gomesni sotish niyati yo'q. Angliyaning Liverpool klubi himoyachisi Jo Gomesga Angliya Premier Ligasining bir nechta klubi qiziqish bildirmoqda. 22 yoshli Gomes Arsenal va Tottenham klublari e'tiboriga tushib qolgan. Biroq Liverpool o'z futbolchisini jamoada olib qolmoqchi. Qizillar Gomesga bo'layotgan qiziqishni so'ndirish maqsadida futbolchining tovon pulini ko'tarib qo'yishmoqchi deyiladi so'ng bayonotida. Messi Ronaldo futbol tarixining eng kuchli futbolchilaridan biri. Kataloniyaning Barcelona va Argentina terma jamoasi hujumchisi, Madridning Real klubi sobiq hujumchisi Ronaldoni futbol tarixidagi eng kuchli futbolchilardan biri ekanligini aytib o'tdi. Braziliyalik Ronaldo fenomen edi. Men ko'rgan hujumchilarning eng zo'rlaridan biri. Uning o'yinlari jozibador edi deb Messining so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Tai Sport. Shuningdek, Messi Barcelona jamoasida birga to'p surgan Ronaldinho haqida ham gapirib o'tdi. O'z vaqtida Ronaldinho menga katta yordam bergan. 16-17 yoshimda Barcelona kiyinishxonasiga kirganimda albatta uni kuzatardim. Roni jamoada menga katta yordam bergan, o'zimni qulay his qilishimda uning o'rni katta. Maydonda men uni topishga harakat qilardim, afsuski biz birga ko'p o'ynamaganmiz. Ronaldinho bilan birga tarkibda ko'proq o'ynashni xohlardim. Barcelona klubini boshqarish mumkin bo'lgan nomzodlar aniq. Kataloniyaning Barcelona klubi rahbariyati mavsum yakuniga yetgandan keyin bosh murabbiy Valverde bilan shartnomani uzaytirmaslikka qaror qildi deb xabar tarqatmoqda Leon Sport. Klub direktorlar kengashi jamoani boshqarish uchun ikkita nomzodga to'xtadi. Bular Ronald Koeman va Mark Van Bommel. Ikki mutaxassis ham avval Barcelona tarkibida faoliyat olib borgan. Hozirda esa Gollandiyada murabbiylik qilishmoqda. Koeman Gollandiya terma jamoasini boshqarmoqda, Van Bommel esa PSV klubida ishlamoqda. Biroq avvalroq Koeman Barselonadan taklif bo'lsa, qabul qilishini ta'kidlab o'tgandi. Emri hozir O'zil haqida gapiradigan vaqt emas. Arsenal bosh murabbiy Unai Emri yarim himoyachi Mesut O'zil haqida fikr bildirdi. O'zil ketma-ket 5 uchrashuvda to'pchilar qaytnomasiga kiritilmadi. Biz klub va jamoa bir strategiyada harakat qilyapmiz. Hammamiz uchun eng qadrlisi klub, jamoa va uning o'yini. Biz o'zaro suhbatlashib bir qarorga keldik. Muxlislar biror xabar eshitishni istashyapti, ammo hozir O'zil haqida gapiradigan vaqt emas. Oldinda yakshanbadagi bahs va boshqa o'yinlar bor, hozircha bir narsa deyish qiyin deydi Emri. Napoli ispaniyalik futbolchi uchun 180 million euro so'ramoqda. Napoli klubi yarim himoyachi Fabian Ruizning narxini belgiladi. 23 yoshli ispaniyalik o'yinchi uchun Manchester City, Real va Barcelona klublari raqobatlashmoqda. Klub uning uchun 180 million euro so'ramoqda. Eslatib o'tamiz, Ruizning Neapoliklar bilan tuzgan amaldagi shartnomasi 2023 yilga qadar amal qiladi. Ruiz Napolida umumiy 45 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urishga erishdi. 23 yoshli futbolchi faoliyatini Betisda boshlagan va shu klub tarbiyalovchisi sanaladi. Betis uni 2017 yilda Elcheyga ijaraga bergan. Ruiz 2018 yildan beri esa Neapol klubida o'ynamoqda. Real Pogba uchun Manchester Unitedga 150 million euro va bir futbolchini taklif qiladi. Madridning Real klubi Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba uchun kurashni davom ettiradi. Qirollik klubi rahbariyati qizillibislarga yaxshiroq shartnoma tayyorlab qo'yishdi. Xabarlarga qaraganda Real Pogbaning transfer uchun MU'ga 150 million euro va bir futbolchini berishga tayyor. Manchesterga jamoaning Uelsik vingeri Gareth Bale o'tishi mumkin. Oldinroq Real ustoz Zinedine Zidane Pogba bilan Dubayda uchrashgani haqida xabar chiqqan edi. 26 yoshli Pogba joriy mavsum Angliya Premier Ligasida 5 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urishga erishgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.